Assalomu alaykum akalar. Mana bugun chorshanba 30 aprel 2025-yil. Hoca kesin ama Farg'ona viloyati Chimyon, Chon, Xongiz birlashtirib turgan Chon bozoridamiz. Novvoslar qatorida. Mana 32 millionga sotilibdi. Bu 39 millionga sotilibdi. Mana 32 millionga sotilibdi. Bu 39 millionga sotilibdi. Mana qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? Aka qancha savdo qilishdi? Molga nima? Qancha so'rashyapti? Gapiringlar. Aka qancha so'rashyapti? Buni bilmayman, hozir so'rashadi. Qancha so'rashyapti ekan Greyfordni? 31 million. 31 million so'm. 31 million so'mga bir million so'mga so'rashyapti ekan, berilmayapti. Mana. Qanchaga sotildi bu? Aka, ey aka. Qanchaga sotildi? Bumi 25,5 million. 25,5 million so'mga sotilibdi. Azxonimizmi nima? Azbekov. Azxonimiz ko'rgan bular. Qancha qancha so'rashyapti? 16,5 million so'rashyapti ekan, berishgan yo'q ekan. Qo'shilsa sotamiz. So'r qo'shilsa sot. Nomerlari 91lik, 328 77 50. So'rashdi aka buni. Qancha so'rashdi? 17 million. Mana. Lajlar bosib pastlar akalar. Mana novvoslar qatori o'rnatilgan. Aka qancha bo'ldi? Qancha so'rashdi? Sigirni xonajinda. Qanchaga sotilibdi bu? 18. 18 ga. Aka qanchaga so'rashdi buni? So'rashdi. Qancha deyapsiz? 17. 17 million. Qancha so'rashdi? Polvon qancha so'rashdi? 21 24 qilishdi. 21 ga 24. Bolalar nima? Unachi cho'g'. Uchovi ham xonajin ekan. Bittasi esa Bittasi ezi ekan. Qancha so'rashdi? 17. 17 million. Berilgan yo'q. Yo'q, yo'q. Telefon nomeri beramizmi? Nechilik? 99lik. 896 95 10. 10. Qancha chiqadi bu? Azbek o'ziga. Ha. Obuna tugmachasi bilan bosib pastla. Unajin qanchaga boribdi? Unajin qanchaga boribdi aka? Unajinmi? Ha, 9 qilishyapti, cho'ng. 9. Erkin aka qancha so'rayapsiz? Dega bersam 50 ming sotaman. 50 ming sotaman. 100 ming beraman, bersa 50 ming. 6 million 150 ga. Savdo ketyapti. Qancha so'rashyapti sigiringizni? O'zi 27 million so'radingiz-ku. 22 million so'radi. Ha, o'zingiz. 27 millionga arg'amchisi bilan olib ketavering. Yuzga tashlab beraman. Qancha so'rayapti? Vali aka? 25. 25. Berganingiz yo'qmi 25? 25 ga berib yuboraman. 22 qilishyapti. 22 million qilishyapti-ku, 25 ga berishib yuborar ekan. Aka. Aka, mana sariq qancha qilyapti? Uy aka. Sariq qancha qilyapti ekan? 22 million qilishdi aka. 22 million. Bo'g'ozmi? 7 oylik. Qancha qilishdi? 16,5. 16,5 million. Necha oylik bo'g'oz? 9 oy ertaga to'ladi. 9 oy. Ertaga 9 oyga. Qancha so'rashyapti aka? Qancha so'rashyapti ekan? Qanchaga baraka bo'yapti aka? Savdo bo'yapti. 15 million. 15 million. Necha oylik? Tug'arkan 5 million. Ha? 9 oylik aka. Ber, ber. Aka, xunajin qancha qilishdi ekan uni? Blogerda qilyapsan. Omana videoga.